Respublikamızda xavfsizlik darajasi yashil bo'lgan hududlarda o'quv markazlar faoliyati qayta tiklanganligi munosabati bilan Registon matbuot xizmati shuni e'lon qiladiki, bizning barcha filiallarimizda o'quv jarayonlari qayta tiklandi. Barcha abituriyentlarimiz hamda til o'rganuvchi o'quvchilarimizni o'quv jarayonini aynan xonalarda o'z ustozlari bilan davom ettirishlari mumkinligini e'lon qilamiz. Albatta, dars jarayonlarida sanitariya qoidalariga to'liq rioya etgan holatda kelishlari hamda ijtimoiy masofani saqlagan holatda darslarni 10 kishidan oshmagan xonalarda davom ettirishlari mumkin. Barcha abituriyentlarga omad tilagan holatda Registon o'quv markazi.